AQShning Yuta shtatida kuchli yog'ingarchilik sababli bir necha shaharlarni suv qopladi. Tabiiy ofatdan 15 nafar kishi halok bo'lgan, ulardan 3 nafari Zayon milliy bog'ida qolgan, 12 kishi Hilde shahrida avtomashinalari bilan suv oqimida qolib ketgan. Meteorologlarning ta'kidlashicha, bu vaqtgacha sel va shiddatli yomg'ir to'g'risida bir necha marta ogohlantirishlar berilgan. Hozirda 4 nafar kishi bedarak yo'qolganligi aytilib, qidiruv ishlari davom etmoqda. Avstraliyaning harbiy samolyotlari birinchi marta Suriyadagi Islom davlati guruhining jangarilariga qarshi havodan hujum qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, jangarilar qo'riqlab turgan neft saqlash joyiga hujum bo'lgan. Bundan bir hafta avval Avstraliya hukumati mazkur guruhning jangarilariga qarshi ish olib borishga tayyor ekanligini bildirgan. Bu vaqtgacha o'lkaning harbiylari Iroqdagi jangarilarga qarshi olib borilgan harbiy jarayonda ishtirok etgan. Hozirda Avstraliya qurolli to'qnashuvlar bo'layotgan o'lkalardan chiqqan 12 mingga yaqin qochoqlarni qabul qilishni rejalashtirayotganini bildirdi. AQShning Texas shtati yashovchilari Twitter ijtimoiy tarmog'ini sudga berdi. Ularning tarmoq asoschilarini foydalanuvchilarning shaxsiy ma'lumotlarini va bildiruvlarini o'qib, ayrim vaqtlarda turli javoblarni yozishmoqda deb ayblashmoqda. Mazkur aybni vakillar inkor qilmoqda. Hozirda saytdan foydalanuvchilarning arizasi sudga yuborildi. Qo'yilgan ayblar isbotlansa, Texas aholisi Twitter ijtimoiy tarmog'ining asoschilari tomonidan foydalanuvchilarning huquqi buzilgan vaqtdan hisoblab, kuniga $100 dan to'lab berishni talab qilishmoqda.